Bo'lajak kuyovim ekansiz, to'yda oldin bir ikkita narsalarni kelishib olsak. Xo'p, u bir narsa quyaymi, ichasizmi? So'rab berguncha urib ber deyishadi. Yo'q, e. Mang. Tushunmadim, bu nima qiliq? Yo'q, o'zingiz aytdingiz-ku. May qarang, to'ydan keyin qizim bilan ham it mushuk bo'lmaysizmi ish qilib? Yo'q, e, g'alati yo'q. Anig'imi yo'q, quloqqa tepyapsizmi? Sal unroq. Yo'q, e, aniq, aniq. Ha, aytib qo'yay. To'ydan keyin qizimni xafa qilsangiz, tagingizni quritaman. Ya dada nima qilyapsiz? Yo, shunda turib turing, tagingizni quritib oling. Ya tagim quruq, rahmat. Rosa mehribon odam ekansiz, qizingizni umuman xafa qilmayman. Mayli. Xarajatlarni gaplashsak. To'y mebellarini o'zingiz ko'tarasiz. Ay, voy. Nima qilyapsiz? O'zimiz olib kiramizmi? Ha, to'y mebellarini o'zim ko'taraman. Dadasi, bo'lib qoldingizmi? Shunda bitta shkaf qoldi, olib kiring. Ay, belim. Grijam boru, mayli amallaymiz. To'yga ko'proq san'atkorlarni chaqiramiz. Hamdamni ham o'zingiz ko'tarasiz. Hamdam. Aka to'yma-to'y yuraverib semirib ketibsiz, necha kilosiz? Bo'ldi, tushuring endi, boshqa to'ylarim ham bor. Kuyov, buncha siqildingiz. Bir kunlik to'y o'tadi ketadi. Bunda bemalol yozilib o'tiring. Ha? Shettami?